بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز جماعة المسلمين، siz azizlar bilan namozdan keyingi suhbatlarimizni davom ettiramiz va suhbatlarimizda asosiy yoshlarimizga qaratib o'zlari bilib bilmagan holda turli aldovlarga uchrab qolmaslik, yillardan beri islomni ichidan chiqib islomni zarariga xizmat qilib kelayotgan dinimizni dushmanlari bo'lgan ko'p oqimlar haqida sizlar bilan suhbatlashib kelamiz. Bugun esa mana shu islom olamini ichidan buzishni ko'zlagan islom dushmanlari tomonidan o'ylab chiqarilgan, islomni ichidan buzish uchun islomni dushmanlari tomonidan o'ylab chiqarilgan Hizbu Tahrir deb atalgan tashkilot haqida gaplashamiz. Bu tashkilot 20. asrning ofati biz uchun azizlar. 1909-1977 yillar orasida yashab o'tgan Taqiyuddin Nabahoniy degan odam tomonidan 1948 yilda asos solingan tashkilot. Bu partiya, hizb bu partiya. Endi bu hizb degan so'z Qur'onda ham kelgan. Eng qizig'i shuki, bu Hizbu Tahrir biz deydi o'sha Qur'onda kelganmiz deb aytyapti. Qur'onda kelganmiz, o'sha Qur'ondagi oyat bizga aytilgan degan hujjatni oladi. Ya'ni mana bu oyatni o'zlariga dalil qilib oladilar. Astaizu billah. Ulaika hizbullohi ala inna hizballohi humul muflihun. Ya'ni Alloh taolo aytibdiki, aynan o'shalar, ya'ni Allohning hizbi, ya'ni dinini himoyachilaridir. Ogoh bo'lingki, albatta Allohning hizbigina najot topuvchidir. Mana shu oyatdan kelib chiqib ular aytibdiki, mana shu oyat bizga dalolat qilyapti. Ya'ni mana ular o'sha Allohning hizbida turganlar najot topuvchilar degan ma'noda. Ya'ni dinini himoyachilaridir. Ana o'shalar dinini himoyachisi, ana o'shalar Allohning hizbidir deyapti. Qiziq savol tug'iladi-da, bular nima uchun o'zlariga buni hujjat qilib olyapti? Go'yoki dinni himoyachisi ular. Azizlar, qayerda ko'rdinglar biror marta Hizbu Tahrir oqimini, o'sha tashkilotini dinni himoya qilganini? Qayerda ko'rdik biror bir joyda ular madrasa, masjid qurganini? Qayerda ko'rdik kutubxona qurganini? Yaralgandan beri ular o'zlari mana shu ta'sis qilingandan beri faqatgina tafriqalikka, janjalga, urushga olib kelyapti. Qani bu yerda dinni himoyasi? Aksincha, dinini himoya qilib turganlarda ular kufrga hukm qilyapti. Aksincha, o'sha dinni xizmatida turganlarni halokatiga harakat qilib yordam beryapti. Qani bu yerda ularni birorta dinni himoyachisi degan o'sha nomda o'zlariga olishlik? Qolaversa, tafsiri Jalolayinda mana shu oyatni tafsiri qilib aytadiki, ya'ni o'sha o'zlarini Allohning hizbi deb berayotganlar kimlar desa, kimlar Allohning hizmi desa, ular Allohning amriga itoat qiladiganlar va Allohni qaytargan narsasidan qaytuvchilar. Ya'ni Alloh buyurganini qilib Allohni qaytargandan qaytadiganlar. Lekin afsuski, Hizbu Tahrir o'zi e'tirof qilishligicha ular hech qanaqa amr ma'ruf qiladigan, nahiy munkar qiladigan bir uyushma emasmiz deydi. Mana o'zlarini bergan ma'lumotlarda, ya'ni bu bir ruhiy uyushma emas, ilmiy uyushma emas, ta'lim uyushmasi emas, bu haqiqiy siyosiy bir uyushma degan narsani aytadi. Va buni natijasida odamlarni tafriqaga, beadablikka, ilmsizlikka chaqiradi. Yaxshilab kuzatadigan bo'lsangiz, ularning targ'ibot tashviqotlari faqatgina o'sha davlat to'ntarishini keltirib chiqish, davlat rahbariga qarshi chiqish, odamlarni tafriqaga boshlash, ya'ni norozilik. Mana eshitib ko'ringlar, ma'vizalarni eshitsanglar, faqatgina shu narsani gapiradi. Doim norozilik, doim odamlarning kayfiyatiga ta'sir qiladigan narsani aytadi. Na bir nahiy munkar, na bir amr ma'ruf, na bir dindan gapirishlik yo'q. Diniy ta'lim tarbiya yo'q. Faqatgina siyosat, faqatgina topib olgan gapi bu o'sha toki biz o'sha xalifalik qilmas ekanmiz, bu deydi, qilayotgan yo'llarimiz, ibodatlarimiz hammasi habada. Xalifasiz yashagan odamlarda ibodati qabul bo'lmaydi. Xalifasiz yashagan odamlar
shu zalolatdagi odamlar degan ma'noda ming xil da'volarni qilishadi. Lekin payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam xalifalik mendan keyin 30 yil deb aytdilar. 30 yil dedilar, keyin u yoqqa amirlikka, podshohlikka o'tib ketadi deb marhamat qildilar. Bu sahih hadis bor. Endi qarangda, mana shu payg'ambarimiz alayhi salomdan keyin Hazrat Ali gacha o'sha xulofoi roshidinlar 30 yil bo'ldilar, keyin tugatildi. Zero aytaylik, o'sha Abbosiylar, Ummaviylar va Usmonliylar hammasi xalifa deb yuritilsa-da, ular o'sha hadisdagi shariat belgilab qo'ygan darajada xalifa emas, ular podshoh edi, nomini shunday atagan. Ular haqiqiy xalifa emas edi. Endi demak, o'ylab qarasak, o'sha davrda yashaganlarning hammasining ibodati habada bo'lgan bo'ladi, bularni tasavvuri bo'yicha. To 1948-yilga kelib Hizbut Tahrir tashkil qilguncha kim ibodat qilgan bo'lsa, qancha olimlar kelgan bo'lsa, qancha muhaddislar, qancha mufassirlar kelgan bo'lsa, hammasi demak adashgan. Faqat 1948-yil bular to'g'ri yo'lni topdi. Qolaversa, biz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan keyingi sahobalar davri, ana o'sha salafi solihlar davrlarini, tobi'inlarni davrlari, tabi'a tobi'inlar davrlarini eslaylik. Nahotki o'shilar shular bilgan oyat tafsirlarini bilmagan. Qolaversa, tobi'inlar sahobalarni ko'rgan, sahobalardan mana bu oyat nima degani deb so'rardilar. Yoki hadisdan so'rardilar. Hech qayerda bu narsa to'g'risida biror bir gap aytilmagan. Chunki masalan, hizbchilarning botil da'volariga quyidagi misollarni keltirishimiz mumkin. Go'yoki xalifalik o'rnatilgunga qadar namoz, roza, zakot va haj kabi islom ahkomlarini ado etish farz sanalmaydi degan iddaoni ilgari surishyapti. Qarang, bu juda katta xatarli tomon. Xalifalik bo'lmaguncha mana shu farzlarni birortasi farz bo'lmaydi, deyapti. Roza bo'lsin, zakot bo'lsin, haj bo'lsin, bular birortasi farz emas, deyapti. Qayerdan olib gapiryapti bu? Na bitta dalili bor, na bitta hujjati bor. Aytayaptiki, xalifalik bo'lgandan keyingina bu narsalar farz bo'ladi. Xalifalik bo'lmasa ekan, bular farz emas. Eng katta ibodatlardan qaytarilyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan birorta bunga dalil yo'q, azizlar. Qolaversa, shuncha o'tgan ulamolar, mana men aytib o'tdim, mana Imom Buxoriydagi zotlar yashagan davrlar, Imom Maturidiylar, Imom Termiziylar yashagan ulamo, qancha-qancha mufassir allomalar yashagan davrlari o'sha xulafoi roshidinlardan keyingi, ya'ni payg'ambarimiz alayhisalom 30 yil xalifadan keyin podshohlikka o'tib ketadi degan davrda yashaganlar, ijod qilganlar, kitob yozganlar. Juda qiziq. Demak, ularning hammasi o'sha davrda faqatgina o'sha Nabahoniyni yo'lidan yurmaganligi uchun adashgan bo'lib qolyapti. Faqat Nabahoniy to'g'ri bo'lib chiqyapti, faqat Hizb to'g'ri bo'lib chiqyapti. Bu o'sha nafaqatgina bugungi bizning yurtdoshlarimizga, musulmonlarga, balki bizdan avval yashab o'tgan ulamolarga ham beodobliktir. Yoshlarimiz o'tiribmiz bugun. Azizlar, bugungi imkoniyatlarga shukr qilib, Buniyal Islomi ala xomsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur hadislari bor. Islom 5 ta narsaning ustiga bino qilingan: iymon, namoz, roza, zakot, haj. Shu 5 tani bajarishlikka hammamizda imkoniyat bo'lib turibdimi bugun? Allohga shukr qilish kerak. Mana shuni bajaraylik, duo qilaylik, ibodatimizni qilaylik, ota-onamizning xizmatini qilaylik, yurtga, vatanga, dinimizga foyda keltiraylik. Azizlar, mana shu biz uchun eng muhim bo'ladi. Albatta, bu haqida yana suhbatlarimiz davom ettiramiz. Vaqtlarni e'tiborga olgan holda suhbatimizni qisqa qildik. Alloh taolo hammalarimizni hidoyatda qilsin, adashtirmasin, to'g'ri yo'lda bardavom qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.